Holatdani eng so'nggisi. Gap bo'lishi mumkin emas. Qaranglar. Mana shunaqa to'kildi deydi. Bu основной mana shunaqa pol, parket, kafel, shu narsalar uchun gap bo'lishi mumkin emas. Mana bunaqa bemalol sochlarni ham tashlab tashlayapti. Voy voy voy, nimalar bo'lib ketdi bu yerda. Lekin dizayniga alohida baho berasizlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Juda ham boshqacha dizayn. Men o'zim ishlatib ko'rdim. Yurib ketar ekan o'zi bor-ku, o'zini o'zi sudrab ketaverar ekan. Agar uylarda gilam emas, mana shunaqa pol, parketli, kafelli joylar ko'p bo'ladigan bo'lsa, qarang, qanaqa qup-quruq qo'yyapti bor-ku. Gap bo'lishi mumkin emas. Lekin bitta qo'yapti mana. Mana musorni alohida yig'yapti, suvni alohida yig'yapti. Gap bo'lishi mumkin. Boshqarish ham juda ham oson ekan. Mana soch, ip, qillarni teradigan alohida. So'nggisi juda ham dizayni boshqacha ekan. Ishlatish ham oson, tozalash ham oson, boshqarish ham oson. Ana bo'lmasa. Shuni olib bemalol suvga tiqaverar ekansizlar. Voy, вообще jinnisi bu. O'zbekistonga olib kelinsinmi? Nima deysizlar? Galasavat qilib yuboringlar. Foydalangan bo'ladimi deylar? Very clean. Nice. Nice, bro. Okay. Finish.